Dasturimizda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi matbuot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha bilan davom ettiramiz. Xabaringiz bor, shu kunlarda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan joylarda yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilib, ularning qiziqishlari va muammolari yuzasidan davra suhbatlari tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Marhamat tumanidagi 1-son kasb-hunar maktabida tashkil etildi. Tadbirda so'z olganlar yoshlarni har jihatdan komil insonlar bo'lib kamol topishlarida davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar haqida gapirib o'tdilar. Ular qanday yuksak maqsad qo'ymasin, barchasiga erishishda eshiklar ochib berilgani qayd etildi. Ayniqsa harbiy soha imkoniyatlari, qutqaruvchilik kasbining afzalliklari, sohada erishilgan yutuqlar haqida gapirib berdilar. Bu kabi kasb egasi bo'lish uchun bosib o'tilishi lozim bo'lgan yo'llar, mashaqqatli, ammo sharafli kasb egasi bo'lishning shartlari tushuntirib o'tildi. Yoshlar bunga o'zlarining qiziqishlarini bildirdilar. Albatta, yurtga sadoqatli vatan himoyachilarini tarbiyalashda yosh avlod hayotida harbiy xizmatchilarning ishtiroki muhim ahamiyatga ega. Shu bois ham yoshlar bilan harbiy xizmatchilar o'rtasida mustahkam ko'prik o'rnatish lozim. Yoshlarning bugungi va ertasi haqida qayg'urish, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatish va komil shaxs bo'lib kamol topishida ko'maklashish har birimizning vazifamizdir. Tadbir yakunida yong'in qutqaruv texnikalarining ko'rgazmasi ham namoyish etildi. Ushbu anjomlarni ishlatish tartibi o'quvchilarga batafsil tushuntirildi. Qo'llab ko'rishlari uchun ularga ham imkon yaratildi. Bu borada o'zlarini qiziqtirgan savollarga ham javoblarini oldilar.